Assalomu alaykum, hurmatli foydalanuvchilar. CMD o'ynasi bo'yicha bugun 4-darsni o'tamiz. Mavzu fayllar bilan ishlash, echo type del. O'tgan darsda mkdir, cd, dir, zri, rmdir haqida gaplashdik. Bugun fayl yaratish va matn yozish bo'yicha echo, fayl ichini o'qish type, faylni o'chirish del, faylga matn qo'shish echo buyruqlari bilan. Echo ikkita katta belgisi bo'ladi. Hozir boshlaymiz. Birinchi qadam CMD ni ochib olamiz. Pusk R, enter deb bossak o'ynamiz chiqdi bizga. Endi bitta papka ochib olamiz. Har bitta dars uchun alohida papka ochsak yaxshi bo'ladi. Amaliyot deb ochamiz. Enterda bitta bossak boshqa joyda ochiladi. Shuning uchun birinchi nima qilardik? Рабочий stolga o'tib olardik. Va рабочий stolga o'tdi. Bitta papka yaratamiz. mkdir amaliyot. Enterda bitta bossak mana papka yaratildi. Endi ichiga kiramiz buni. cd amaliyot. İçiga kirdi bu yerda. Endi bu yerdan ham ichiga kirib qo'yaylik. Birinchi kelayotganlar uchun foydali bo'ladi-da bu. Xo'p. Endi o'zi papkada ham, bu yerda CMDda ham amaliyot papkasining ichidamiz. Demak, dir bilan ko'rsak, ichida hech narsa yo'q. 0 fayl, 0 bayt turibdi. Keyingi qadam fayl yaratish va matn yozish. Echo bo'ladi. Endi echo buyrug'i matn chiqarish uchun o'sha bunday bu belgi, mana katta kichik belgisi bor. Shu belgi matnni faylga yozishga ishlatiladi. Yangi fayl yaratish va ichiga salom cmd so'zini yozamiz. Echo salom cmd va bu belgi keyin birinchi tekst. Enterni bitta bossak mana bu yerda chiqdi, bu yerda ham chiqdi. Buni bu yerda cmdda hech qanday xabar chiqmaydi, lekin mana fayl yaratilganini mana bu yerda ko'rdik. Endi ichiga kiramiz, dir desak mana birinchi tekst turibdi, tushunarli, papkaning ichida. Endi fayl ichidagi matnni ko'rish uchun type ni ishlatamiz. Type ichida nima bor o'sha tekst faylning ichida? O'shani ko'ramiz. Birinchi tekst yozsak, enterni bossak mana salom cmd bor va buni ham ochib ko'ramiz. Mana salom cmd. Ko'ryapsizmi? Endi ekranda salom cmd chiqdi. Keyingi qadam faylga matn qo'shamiz endi. Tushunarli? Manda belgi bor, yana bitta belgi bor, ikkitasi. Hozir ikkalasini nima qilamiz? Masalan, bitta bo'lsa, faylni qayta yozadi, oldingi matn o'chib ketadi. Agar ikkita belgi qilsak bunday, matnni, yangi matnni oxiriga qo'shadi, oldingi matn ham saqlanadi. Demak, echo yangi matn ajralib turishi uchun shunday yozamiz. Demak, bitta birinchi tekst. Birinchi tekstni bosib enterni bitta bossak, yangi matn so'zi qo'shilishi kerak. Hozir bu yerdan ko'ramiz. Type birinchi tekst. Mana yangi matn, oldingi mana salom cmd so'zi o'chib ketgan. Tushunarli? Mana yangi matn qo'shilgan. Endi ikkita belgi bilan ishlaymiz, ya'ni echo qo'shilgan matn va ikkita belgi, birinchi tekst. Enterni bitta bossak va type bilan ko'ramiz natijani. Type birinchi tekst. Enterni bitta bosamiz mana. Yangi matn ham saqlandi, qo'shilgan matn ham. Va bu yerdan ham ochib ko'ramiz. Mana tushunarli. Bloknotga kirmasdan CMDdan yozish ma'lumotlarni. Ikki qator ham ko'rindi. Endi keyingi qadam bir nechta fayl yaratamiz. Masalan, echo birinchi fayl va birdan ichiga tekst faylni ham yaratamiz. Fayl 1 tekst. Keyingisi echo ikkinchi fayl, bitta belgi, fayl 2 tekst. Echo uchinchi fayl, belgi, fayl 2 tekst. Enterni bitta bossak fayl 2 qo'shildi. Nimaga bilasizmi? Chunki mana yerda hozir biz ma'lumotni bitta qatorga yozdik, o'zi bittadan qilishimiz kerak edi. Hozir shuni yaxshi bo'ldi shunaqa bo'lgan. Qolgan faylni o'chirib yubordi. Chunki mana bu belgi oldingini o'chiradi, tushunarli? O'zidan oldingini. Ham ikkita fayl qilib xato yozdik. Tushunarli? Masalan,
bitta yozsak, masalan echo birinchi fayl, belgi fayl 1 text. Enter'da bossak, mana fayl 1 ham yaratildi. Tushunarli? Mana dirda bo'lsam, ikkita fayl turibdi. Keyingi buyrug'imiz demak del, faylni o'chirish. Faylni o'chirish uchun del buyrug'i ishlatiladi. Mana del bo'lsamizda, masalan, fayl 2 text qilsak, enterda bitta bo'lsa, mana o'ng tarafda papkaga qarab turasiz. O'chdi, ko'ryapsizmi? Mana del bilan tekshirinsak, yana o'sha papka yo'q. Mana bu yerda turib edi, bu yerda yo'q. Keyingi qadam bir nechta faylni bir vaqtda o'chirish qilsak ham bo'ladi. Hozir bizda ikkita fayl turibdi. Del fayl 1 text. Keyin mana bunaqa belgi ishlatgandik. Del fayl 2 text. Enterda bitta bo'lsa, ikkalasi ham o'chishi kerak. Lekin bizda hozir bittasi o'chmay qoladi, chunki bizda fayl 2 yo'q, birinchi bu. Tushunarli? Enterda bitta bo'lsamiz, ikkalasi ham o'chdi. Tushunarli? Demak, derda bo'lsamiz, bu yerda ham demak hech narsa qolmadi. Endi bo'sh fayl yaratamiz. Bo'sh fayl yaratish uchun echo nuqta. Ko'ryapsizmi? Keyin bu belgi bo'sh text. Enterda bo'lsak, mana chiqdi, mana ichida hech narsa yo'q. Mana bu yerdan ham ko'rsak, type text. Hech narsa yo'q. Mana type bo'sh text. Mana hech narsa yo'q ichida. Video vazifani shunday ekranga qo'yaman hozir. Bajarib, natijani izohlarda yozib qo'yasiz. Tushunarli? Hozircha darsimiz shulardan iborat edi. Barchaga rahmat. Salomat bo'ling.